mol olib chiqib ketsa bo'ladi. Ekranga qo'yib o'taman. 5-fevral kuni Altayskiy kraj, Respublika Altayskiy kraj yopildi. Tranzit Qozog'iston. Masala yashil masalasi bo'yicha juda ham katta mollar kolleksiya, juda ham katta kolleksiya mollar yoqilgan. Yashil bo'lgani uchun shu sababi yashil. Qachon ochiladi, uni hech kim aytib bilmaydi. Qirg'izistonga nima bo'lyapti endi? Menimcha o'rta Qozog'iston Altayskiy kraj yopgandan keyin Qirg'iziston ham menimcha yopildi. Yani to'g'ri aniq ma'lumot hech kim aytmayapti. Ertaga indinga bilamiz. Telefon qilsam, planshet egalariga dushanba kuni aniq bo'ladi, u bo'ladi. Endi o'sha ofitsial tasdiqlangan narsa, yana nimasi aniq bo'lish kerak? Men hayron qolyapman-da shunga. Nima demoqchiman? Qayerdan olib chiqib ketsa bo'ladi mollarni endi? Endi faqat bitta yo'l qoldi. Birgina yo'l qoldi. Yo'q, ikkita, uchta yo'l bor. Sizni tezroq ishingiz bitadigan yo'l faqat shu Ozarbayjon, Turkmeniston, O'zbekiston marshrut qoldi shunaqa aylanadigan. Lekin no tomoni mollar 7 kun, 8 kundan 10 kungacha yo'lda yurishyapti. Ya'ni siz olyapsiz, mana например 182 kilogram suv berdim bularga. Mana bunaqada ikkita nima berdim men. Bittasi ana chelak mana chelak. 50 litr suv ichdi uchta molda. 8 kun, 9 kun bularga suv bermay qanaqa olib ketmoqchisiz? Tak, Rossiyada endi go'sht narxi sal tushish ehtimoli bor. Agar sпрос kamaysa undan, ya'ni Tojikiston, O'zbekiston, Qirg'iziston, itak, Qozog'iston ham может быть olib ketar, bilmadim. Sпрос kamaysa Rossiyada go'sht narxi arzonlaydi, u degani mol tan narxi ham arzonlaydi. Hozir 5 yillik ko'tarilgan. Hozirgi kunda o'rtacha 300 kilogram o'rtacha живой вес 350 rubl bo'lib turibdi. Taroziga arzon bo'lsa ham. 400, 500, 600 bo'lgan bo'lsa 300 rubl bo'lib turibdi. Axir 250 rubl edi katta mollar, 500 pluslar. 260, 270 so'm edi. Yo'q azonli summalar, yo'q, umuman yo'q. O'zbekiston tan narxi, go'sht narxi 130 mingdan yaqin 1 oy, 1,5 oy ichida 150 mingga chiqish ehtimoli juda katta. Sizlarga prognoz adushiy xudo xolasa. Xo'p. Shunday yangiliklar bizada. Qolgan ma'lumotlarni agar kim bilish xolasa, plyus xolasanglar keyingi videoda aytib beraman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.